Eslatarmi o'g'il yo qizing? Men seni haliyam. Meni yana eslaysan qancha? Xotiralar muzlatyaptimi? Katta bo'lib qolibdi ancha, o'g'ling meni eslatyaptimi? Yig'lab, yig'lab to'yib olibsan, yuragingga o'yib olibsan. Unga ismim qo'yib olibsan, o'g'ling meni eslatyaptimi? Bu gaplarga chidadim arang, kecha aytdi tanish dugonang, chaqimchi deb uzmagin orang, o'g'ling meni eslatyaptimi? Aytishicha menga o'xsharmush, quchib-quchib yig'layapsanmi? Xohlagancha ismimni aytib, gulim meni eslayapsanmi? Haliyam sevaman seni o'shanday.